Akalar, bugun 42, 4, 41, 38 ham yo'q. 37 dan bir joyga olishaversin. Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni oxirigacha kuzatib turing, sensatsiya bo'ladi bugun narxlari. Xudo xohlasa oyoq. Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa bugun Abdulla akamiz qo'y firmalariga kelamiz. Buni ma'lumotlarini Dilshodbekdan olib beramiz. Xudo xohlasa yangi partiyalarimiz Tojikistondan yetib keldi. O'shani chiroyli qilib ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Buni o'sha nasldor variant, oyoq qo'li uzun variantdan, chempion variantdan. Buni variantlarini Dilshodbekdan astoydil olib beramiz, Xudo xohlasa. Dilshodbek, soni nechta? Son aka 30 ta. 30 ta. Maza qilib qo'y qilaman degan aka ko'ramiz shu. Sovliq variantda? Hammasi sovliq. Bir sanayman degan obunachimizga ketadigan variantdan, Xudo xohlasa. Dumbalari ham ochiq, kerak variant, oyoq qo'li uzun variantdan, Xudo xohlasa. Buni Dilshodbek bo'y basini nechiga beramiz? Bastaga 75, 80 ga olishaversin. 75 plyus minusga olaversizlar, Xudo xohlasa. O'zini nasldor variant, o'sha eski sortdan Hisorni toza variantlarni maza qilib qo'y qilaman. Bitta qo'chqorni qo'shib qo'ysalar, sentyabrga tayyor bo'ladigan variantlar. Hammasini bitta ko'ring, Xudo xohlasa. Yosh oylarga qanaqa? O'shaylik 7-8 oylik. 7-8 oylikka olaversizlar, Xudo xohlasa. Maza qilib sentyabr, oktyabrga qo'shaverasizlar qo'chqorni, Xudo xohlasa talabga javob beraveradi inshaalloh. Oyoq qo'lini qarang, dumbalari ochiq dumba. Solpi dumba emas, Xudo xohlasa. Buni narxlari necha pul bo'ladigan qilib, yengil qilib gapirchi obunachilarimizga. Tortishmaymiz, 4,5 dan bir yerga ketaveradi. 4,5 million so'mdan bir yerga ketaveradi, Xudo xohlasa. Bir sanayman degan obunachimizga. Hammasini olsa, Xudo xohlasa, xayrisi bor. Kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman, shu O'ptimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida turibdi. Inshaalloh. Shu Abdulla akamizni qo'y firmalari, telefon nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yamiz inshaalloh. Qo'ydi ko'ring, quloqlari ham butun, peshi chaqmagan yerdan, peshi o'pmagan yerdan, Xudo xohlasa. Narxlari 4 million 500 ming so'mdan bir joyga bo'ladigan bo'ldi. Kimga yoqqan bo'lsa, kommentda o'z fikrlarini qoldirishlarini so'raymiz. Ikkinchi partiyamiz mana inshaalloh chiqib oldi, Xudo xohlasa. Bu ham toza elita varianti, Xudo xohlasa. Dumbalari och, разрез li varianti. O'sha 32 32 nomerni bermagan akamiz mana nomerlari ham. Xudo xohlasa buni ham narxlari yengil bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatib turing, sensatsiya bo'ladi bugun narxlari. Xudo xohlasa oyoqlari ochiq, quyruqlari ochiq variantlar. Inshaalloh. Buni ma'lumotlarini o'sha Dilshodbekdan astoydil buni ham ma'lumotlarini olishga harakat qilamiz, Xudo xohlasa. Dilshodbek, yosh oylarga qanaqa bo'ladi? O'shaylik aka, buni ham 7-8 oylik. 7-8 oylikka olishaveradi. Yemoq ichmog'iga bir haftaga garantiya, Xudo xohlasa. Bo'y basini nechiga beramiz buni? Bu bastini 70 ga olishaversin. 70 70 plyus variantiga olishaversizlar. 70 oldi, bu 75, Xudo xohlasa. Buni quloqlarini ko'ring, baldoqlari ham toza. Enasi o'pmagan variantidan, Xudo xohlasa. Buni ham narxlari yengil va videoni oxirigacha kutib turamiz. Soni nechta? Soni 16 ta. 16. Bir qo'ram maza qilib qo'y qilaman degan aka ko'ramiz, Xudo xohlasa. Musofirdagilar ham aloqa chiqarsa, Xudo xohlasa. Nomerlar 24 ga 7 ishlaydi inshaalloh. Shu 32 32 nomerni bermagan Abdulla akamizni qo'yib bermalarimiz. Quyruqlari ochiq mana. Qo'y videoda katta ko'rinmayapti emas. O'zi qo'y nasl katta mana. Oyoqlarini ko'ring. Kichkina emasda. Mana ona qo'ydi ko'ring. Mana, mana sizga mana. Sholpi dumba, bolpi dumba deganlari yo'q, Xudo xohlasa. Buni narxlari necha pul bo'ladi? Bir joyga olaman deysizlar, Dilshodbek. Bir joyga tortib Bo'ladigan qilib. 4 milliondan laykni bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lib, yallaga 4 milliondan 4 million so'mdan bir joyga bir qayraman degan obunachimizga ketaveradi, Xudo xohlasa. Mana 4 million so'mda qayda bor? 12 ta viloyatga vizit desa ham bo'ladi. Quloqlarini ko'ring, toza, gellari ham toza variant, Xudo xohlasa. Maza qilib qo'y qilaman degan aka ukalar aloqa chiqarasizlar, Xudo xohlasa. Telefon qilsalang ishlaring bitadi, uylaringga qo'ydi jo'natib yuborishaveradi. Xudo xohlasa mana qo'y. Mana nasllikka toza elita variantda javob beraveradi. Bitta qo'chqorni sentyabr, oktyabrga qo'shib qo'ysalang, kelasi yilga mana shular 32 ta bo'ladi inshaalloh. Narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, Xudo xohlasa. Yana bu Xudo xohlasa bu ikkinchi partiyamiz, Xudo xohlasa uchinchi partiyamizga o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib turing, like bilan obunani urib turing. Narxlar yengil bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatib, oxirida aksiya bo'ladi inshaalloh. Uchinchi partiyamizga ham Xudo xohlasa 35 dona. Xudo xohlasa eng kichkina partiyalarimizdan Xudo xohlasa bo'ladi, narxi aksiya bo'ladi. Yer nima, osmon nima bo'ladi. Yer bilan bitta qilaman deyishdi. Xudo xohlasa, oyoq qo'l uzun varianti, toza variantlarda mana qulog'i birorta geni tushgan varianti yo'q, xudo xohlasa. Quloqlari butun varianti. O'sha Tojikistonda o'zini nasldor varianti, Hisor varianti. Inshaalloh narxi ham yengil bo'ladi. Videoni ko'p cho'zmaymiz, o'z videomiz cho'zildi, xudo xohlasa mana. Qo'ydi ko'ring, bitta maza qilib like bilan obunani urib turing, narxlari sensatsiya bo'lib boraveradi. Inshaalloh. Manoni ko'ring, sizlarga tavsiya beraman olishlaringni. Xudo xohlasa bugun yetib keldi deyishyapti. Xudo xohlasa 1 soat oldin yetib keldi. O'zimiz съёмка ga qo'yyapmiz inshaalloh. Buni bo'ybasini nechiga beramiz? 70 плюс минус ga berishaveradi, ya? 70 плюс минус ga olaverasizlar. Xudo xohlasa. 70 плюс oldi 75 xudo xohlasa. Mana oldi 75 xudo xohlasa. O'zi to'laydigan o'zi variant mana. Oldi o'zi to'lashni boshlab, junini oldirib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Xudo xohlasa. Narxi ham yengil sensatsiya bo'ladi. Narx O'zbekiston bo'yicha viza variant. Mana uni qarang ko'zini. Ko'zini qara ko'zi. Bu yerda aytgan Dilshodbekni o'zi degan yeridan inshaalloh. Mana uni qarang. Maza qilib qo'y qilaman degan aka akalarımizga tavsiya beraman. Xudo xohlasa maza qilib, xudo xohlasa 75, 80, 90 gacha qo'ydi olib yuraverasizlar. Xudo xohlasa. Narxi nechi pul buni bo'ladigan qilib aytchi, yer bilan bitta qilib. Obunachilarimizga Instagram, YouTube'imiz yangi like bosib kanalga obuna qo'ysin. 4 million 3 million 700 dan распродажа ketaveradi. 3 million 700 ming so'mdan bir joyni bir joyga sanayman degan obunachilarimizga ketaveradi xudo xohlasa. Buni to'liq ma'lumotlar telefon qilsalaring, telefonda yakkalabga ham savdo bor. Aloqa chiqursa bexotirjam. 3-partiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xohlasa keyingi partiyamizga ko'rishguncha obunachi. Like bilan obunani urib turing, narxlar yengil bo'lib boraveradi.